Oylik bermayman hozir. Nodir aka. Ha, bunaqa gaplarni siz eshitib berasiz? Man rosa hech nima eshitmadim. Tashqaridagi ovozlar вообще eshitilmadi menga. Qara, telefonda настройка sida bitta funksiya bor. Yoqib qo'yadigan bo'lsang, kimdir seni chaqirayotgan bo'lsa, наушник da ham eshitiladigan qilib qo'ysa bo'ladi inson. Inson. Ey, odam! Да, да, eshityapman. Ha, o'rgating. Iltimos, mana qiling. Qara, наушник ingda 3 xil rejim bor. Birinchisida tashqaridagi ovozlar ham, наушник dagi ovozlar ham eshitiladi. Ikkinchi rejimda san gapirganingda наушник ingni ovozi avtomatik pasayadi va uchinchisida tashqaridagi ovoz umuman eshitilmaydi. Mana bo'ldi. Agar keyingi safarlar Ko'tarib yurishadi suratim. Ijobiy bo'la hammasiga mani munosabatim. Men haqiqiy bo'lmayman boyvuchcha. Sevgi bobotdan ham Boraman. Ramina! Nima dedim? Qaytar. Hammasi eshityapti. Mana funksiya yoqib berdingiz menga. Nima deganimni qaytarmasang bo'shiysan.